Assalomu alaykum aziz obunachilar, Nusra kanalini kuzatib boruvchi qadrli do'stlar. Mana bugun Xudo xolasa Chinovatda Alam qishlog'iga yetib kelganmiz. Bu joyda bitta ishlarni olganmiz. Buni bir qator upload qilib, imkoni boricha qilayotgan ishlarimizni bir qator yoritib ko'rsatib bormoqchimiz va narx-navolarini 2026-yilda qo'yayotgan bitta narxlarimiz va resurs makalonlarni bir qator yoritib bormoqchimiz. Bu joyimizda ko'ryapsizlar, podval bo'ladi. 3,5 ga 4 metrlik xona, bitta kavlab podval qilinadi va bitta koridorimiz 2 ga 3,5. Yerimiz o'rtasidan bo'lib ikkita xonaga dushovoy qilsa ham bo'ladi, yo'qsa o'rtasidan bo'lib bittasi dushovoy, bittasini garnito'r qilsa ham bo'ladi. Qazrolar. Bu yerda mehmonxonamiz 3,5 ga 6 metr, koridorimiz bor. Bu yerda 2 metrlik, uzunasi bilmayman, adashmasam 8 metr yuqori va bu 3,5 ga 4 metrlik bitta xonamiz. Va yana bu yerda 3,5 ga 4lik bitta xonamiz. Xuddi shunaqa bitta mehmonxona, bitta koridor, narigi tomon takrorlangan yana bitta 3,5 ga 4 xonamiz aziz obunachilar. Shunaqa общий 111 metr adashmasam shunaqa metr chiqqan bu joyimizda. Endi narx-navolarga keladigan bo'lsak, padojimiz 60 ga 40 pulgamiz, 70 ming so'm, armatura tashlangan. 4 talik armatura tashlaganmiz va lentishnisini ham shunaqa 4 talik armatura tashlab qilyapmiz qadrdonlar. Padojimiz 70 ming so'm, tepa lentishnimiz 70 ming so'm bo'ladi, 50 sm qo'yilyapti. Kolonnalarimiz mana armatura to'qishimiz, kolonna ham padojimizni ham 15 ming so'mdan to'qiyapmiz. Mana hamma instrumentlar bilan kelganmiz. Mana bu pakalarimiz xudoga cho'tki qilyapti. Mishalkalar, aravalar hamma jamiki instrumentlar bilan kelganmiz qadrdonlar. Uydaga faqat bizga materiallar bersa bo'ldi. Keyin beton quyayotganda ko'ryapsizlarmi, lentishnisiga mana shunaqa setka tashlab ketyapmiz. Mustahkamligi oshirilishi uchun ham arzonroq byudjet varianti bo'ladi. Mana shunaqa qilib xudo xolasa chiroyli qo'yilyapti. O'xshi bizga puli shunda padojimiz, kalkazimiz hammasi bor 155 ming so'mdan metriga to'g'ri kelyapti. Endi bu yerda shag'al qimmat ekan, oddiy daryoda shag'alni olib ishlatish kerak. 900 mingdan zakat bo'lgan ekan, uni atkat qilib kamazini 900 mingdan olsa 1 million 800 ming atrofida shag'al to'g'ri kerak ekan. Taklif berdik, 1-2 ming so'm razniца o'ynayapti. 400 ming razniца o'ynayotgan aniqrog'i. Ko'rayotganinglar mana bunday Shakarov zavodni, Shakarovni o'zimiz cho'purlardan chaqirtirdik. 2 million 200 mingga shu Chinovatda Alam qishlog'iga haqqa berdi qadrdonlar. Tekshirishlarimizni 700 so'mdan urib beryapti. Loyiga, rastorga farqi yo'q. Ishkang'ish, xomg'ish bunisining ham farqi yo'q. Endi sisma kolonnalarimiz bu birinchi etaj uchun, ikkinchi etaj bo'lsa hammasiga g'ishga 100 so'm. Kolonna sismalarimiz 10 ming so'mdan qo'shilib qoladi. Kolonnalarimiz 140 ming, reglarimiz 160 ming, sismalarimiz 100 ming so'm. Sisma kirinishga 100 ming so'm, plita versiyalar shunaqa 100 ming so'mdan. Plita bosqichlarimiz 60 ming so'mdan bo'ladi. Plita ustunlikka qo'yishamiz aziz qadrdonlar. Monolitlarimiz 200 ming so'mdan 250 ming so'mgacha qanaqasiga qarab, sharoitiga qarab qilinaveradi. Faqat monolitga apalatkasini operatsiya sababi biz monolit qilganimizdan keyin apalatkamiz bo'shamay qoladi va 10 kun 15 kun kutib qolamiz. Instrumentimiz bo'shamay. Shuning hisobiga monolitni hamma apalatka narsalarni berasizlar. Biz qolgan mishalga shunaqa arava o'zimizga kerakli narsalarimizni olamiz. Lekin apalatka ustunlarimiz bo'lmaydi. Monolit ekan 200 mingdan boshlanadi qadrdonlar. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Noldan boshlab har qanday turdagi qurilishlarni qilib bitkazib beramiz. Aziz obunachilar, videolarimiz manfaatli, foydali bo'lsa like bosib obuna qilasizlar. Bu videoda qurilishga mo'l bo'lgan tanishlarga bemalol jo'natib turaverasizlar. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.